Assalomu alaykum, hurmatli biznes partnyorlarim. Prymoy efirimizni boshlaymiz hozir. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Aziza, Niyazmetova Fazilat, yaxshi. Men ovozim eshitilyaptimi sizlarga? Osha plus qo'yib yuboringlar, yaxshi eshitilayotgan bo'lsa. Assalomu alaykum. Ben ovozim eshitilayotgan bo'lsa, kommentariyaga plus qo'yib yuboringlar. Biz fiyasi tekshirib yuboramiz. Eshitilyaptimi? Dilfuza, yaxshi. Yaxshi. Demak, meni yaxshi eshityapsizlar. Xursandman. Xudo xolasa sizlarga yana bitta mana yaxshi. Bugungi kunimiz ham mana o'tdi. Aha, vaalaykum assalom Dilfuza. Keladiganlar safimizga qo'shilishaveradi. Biz esa bugun sizlar bilan hozir bir ajoyib tema bilan gaplashamiz. Asosan nima deydim? Har doim insonlarni ko'rib turib gaplashish bu yana ham yaxshi, ko'z-ko'zga ko'rinib tursa-da. Hozir masaladan juda ham iltimos qilardim hammadan yana Zoom programmasini ham skachat qilib olishlaringni. Sizlarga mana shu ssilka yuboraman. Zoom programmasiga xuddi o'sha ssilkaga kirib ketsangiz, keyin sizlar men sizlarni ham ko'rib turaman bemalol. O'shanda bir-birimizni ko'rib gaplashamiz. Endi keling, bugun siz bilan nimalar haqida gaplashamiz. Asosiy bizning bugungi kundagi mavzuyimiz bu Oriflame kompaniyasining marketing plani. Biz mana shu haqida gaplashamiz. Keling, o'zimga olganda qanaqa marketing planlar bor va bu marketing planlarda nimasi bilan insonlarni ko'proq jalb qiladi, qaysi tomonlama? Asosan o'zim bank xodimi bo'lib ishlaganim uchun hamda pullarni juda ham yaxshi ko'raman. Ochig'i, hozir ham yaxshi ko'raman, oldindan ham yaxshi ko'rganman. Shuning uchun matematika eng yaxshi ko'rgan fanim bo'lgan. Maktabda ham, narxozda ham oliy matematikalardan 5 baholarga o'qiganman, chunki juda hisob-kitoblarni yaxshi ko'rardim va bankda milliardlab pullarni har kuni hisob-kitobini qilardim va ishimni yaxshi ko'rardim juda ham. Endi tasavvur qiling, insonni agarda o'zini pulini hisob-kitobini qilsachi, bu bilasizmi, bu juda ham yanada yoqimli bo'lar ekan. Sizni o'zingizni komandangizni, komandangizni tovar oborotini, uni qanaqa qancha oborot qildi, qancha pul chiqib turibdi, hammasini ko'rib turish bu yanada ham sizga bir motivatsiya beradi hamda zavq-shavq beradi. Har kuni ertalab ishonasizmi uyg'onganimda shu telefonimga qarayman deb biznes prilojeniyani qarayman, komandamda qancha ball bo'ldi, hammasini kompaniyamizning programmistlari to'g'risi juda ham zo'r programmistlari bor. Shunaqa yaxshi zo'r prilojeniyalar qilib qo'yishgan, o'sha biznes prilojeniya shuna qarayman. Shuncha ball bo'pti, mana shuncha ball bo'pti deb qo'yamiz. Shuning uchun ham demoqchimanki, bizni biznesimiz bu erkin biznes. Sizga qancha pul kerak bo'lsa, shuncha ishlang. Bu o'zingizga bog'liq. Demak, mana shu haqda sizlar bilan bugun gaplashamiz. Keling, undan oldin marketing plan haqida ochig'ini aytaman. Har doim ofisda, doskada darslar o'tib, hisob-kitoblar bilan ko'rsatib berganman. Bugun sizlarga og'zaki hisob-kitoblar bilan tushuntirib beraman buni. Chunki daftaruchga tayyorlab olishlaringni xohlardim, chunki yozasida faqatgina kalkulyatorda ko'paytirish qoladi, xolos. Endi keling, asosan marketing plan. O'zi bu qanaqa marketing plan bor? Tarmoqli kompaniyalarda marketing plan asosan qanaqa marketing plan bo'ladi? Oriflame kompaniyasining marketing plani haqida gapirishdan oldin, o'zi umuman olganda kompaniyalar qanaqa marketing planga asoslanib ishlaydi? Mana shular haqida biz hozir siz bilan nima gaplashishimiz kerak? Keling, birinchi, demak, biz hozir oldimizda qo'ygan nima marketing planni, demak, biz ajratib olishimiz kerak. Marketing plan, demak, binar marketing plan bo'ladi. Piramidalar bo'ladi va klassik marketing plan bo'ladi. Bularni bir-biridan farqlab olish kerak. Afsuski, ko'pchilik buni farqiga bormaydi-da. Keyin mana shu binar kompaniyalarida yoki bo'lmasam piramida kompaniyalarida pullarga tushib qoladi va tarmoqli marketing haqida salbiy fikrlarga borib qolishadi.
Nima uchun? Chunki bular boshida mana shu kompaniyalar haqida nima marketing plan haqida o'zlari qanaqadir bilimga ega bo'lmaganliklari uchun. Endi binar marketing planni ko'rib chiqamiz. Bu qanaqa yoki piramida qanaqa? Keling, mana masalan piramida degani, balkim siz eshitgandirsiz. Faqat insonlar pul beradi, pul beradi. Ikkitagina odam olib kelgin deydi, yo 5 ta odam olib kelgin deydi. Faqat ular shu binar qilib tashlab ketishaveradi. I odamlar bergan pulni hisobidan sizga pul chiqarib beradi o'sha kompaniya. Kompaniyaning tovar obroti bu o'sha odamlar to'lagan pul hisoblanadi. Ya'ni bu pullar, masalan siz 5 ta odam olib keldingiz, 100 dollardan qo'ydi, ular o'sha 500 dollar olib keldimi? Jami mana shu 500 dollardan sizga borki pul chiqarib beradi ular. O'zingizga aslida o'zingiz olib keldingiz, ular o'zlari ham pul ishlab oladi. Ya sizga ham pul chiqarib beradi. Qarabsizki, piramida kompaniyalarda pul bor, tovar yo'q. Faqat pul to'laysiz, evaziga faqat o'sha olib kelgan odamlaringizning orqasidan olib kelgan odamlarni demak nima pulidan sizga pul chiqarib berishadi. Demak, bu piramida kompaniyalari. Shuning uchun bular uzoqqa bormaydi. 1 yilda, maksimum 2 yilda odamlarning pulini yig'ishtirib oladi-da, yopilib ketadi. Va ko'p insonlarda tarmoqli marketing haqida salbiy fikrlar paydo qiladi. Demak, shuning uchun ham siz bilan biz buni yaxshi ajratib olgan bo'lishimiz kerak. Endi keyingisi bu binar marketing plani. Binar marketing planida unda ikkitagina tomon ketadi. Ikkitagina olib kelasiz, ikkitagina odam olib kelasiz bo'ldi deydi. Bitta tomoningizni men siznikini o'zim ko'tarib ketaman, sponsorski vetka bo'ladi deydi. Siz ikkitagina odam olib kelsangiz bo'ldi, bizda sotuv yo'q deydi. Yoki 6 oyda bir marta ozgina bir arzimagangina miqdorda aktivnost qilib qo'yishingiz mumkin deydi. Endi unda qanaqa bo'ladi? Tasavvur qiling. Binar marketing planida asosan mahsulotlarni narxiga 700 barobargacha narx qo'yiladi, pachti. Bo'lmasam u tepada turganlar hech qanaqa ish qilmasa ham ikkita tomon juplashib, tepada ish narsa qilmagan odamga ham pul chiqtiraveradi. Bu binar marketing planini mana shunaqa boshida kelib yozilib olgan liderlar, ya'ni tepada turgan liderlar juda katta-katta pullar olishadi. Pastga kelgan odamlar ikkinchi tomonda o'stirmasa hech qanaqangi juplashmaydi, u pul chiqmaydi va qarabsizki ular yana nima pulga tushib qoladi. Shuning uchun ham demak marketing planni tanlaganda mana shu narsalarga qarash kerak. Endi keling, klassik marketing plan bu qanaqa bo'ladi. Klassika marketing plani bu asosan quyoshdek, ya'ni solnishga xohlagancha birinchi liniyaga, xohlagancha, demak, xohlang 100 ta, xohlang 1000 ta. Qancha xohlasangiz shuncha insonlarni, demak, siz o'zingiz jalb qilishingiz, birinchi liniyaga yozdirishga haqqingiz bor. Va ular qancha o'ssa, shuncha o'sib ketaveradi. Siz bemalol sponsordan ham oshib ketishingiz mumkin. Ishlagan odam tishlaydi, ishlamasa tishlamaydi. Va klassika marketing plan asosan har katalogda yoki bo'lmasa har oyda tovar obrot qilishi shart, ya'ni o'zi ball yig'ishi kerak bo'ladi. Bo'lmasa ularga oylik chiqmaydi. Demak, klassik marketing planda ham ishlaysiz, o'sha siz bilan sразу har katalogda yoki har oyda nima siz bilan rashot qiladi kompaniya. Va shuning uchun ham mana shunaqa klassik marketing planlar, demak, klassik marketing plan bor, piramidalar bor, finansiy piramidalar bor. Ko'p insonlar tushib qoladi, demak, binar marketing plani bor. Demak, biz buni farqiga borib oldik-a. Endi klassika marketing planda tovarni narxiga unaqa ko'p qo'yilmaydi. Maksimum 5 barobargacha qo'yishi mumkin. Undan juda ham oshib ketmaydi. Shuning uchun ham bu ya'ni juda ham hamyonbob hamda hammabob sifatli mahsulotlar qo'yiladi. Endi keling biz ko'ramiz Ariflem kompaniyasining marketing plani qanaqa bo'ladi. Bu asosan masalan men o'zim kompaniyani mana shu marketing planlarini o'rganib chiqqanimda men Ariflem kompaniyasi marketing plani menga juda ham yoqqan. Chunki bu birinchidan klassika marketing plan, ishlagan odam tishlaydi hamda harakat qilgan odam albatta juda katta imkoniyatlarga nima ega bo'ladi. Endi qanaqa daromad turlari bor? Ariflem kompaniyasining marketing plani asosan sizga juda katta imkoniyatlarni beradi hamda pachti ko'plab daromad turlarini ham beradi. Bu birinchi daromad turini agar biz qaraydigan bo'lsak, bu asosan demak siz o'zingiz demak tekinga hamkor bo'lib
demek 10% katalogdan skidkaga ega bo'lasiz, to'g'rimi? Bu uje sizga skidka. Ikkinchisi esa yana 10% sizga 100 ball qilingan insonlarga 100 ballga, demak, yana 10% keshbekka sizga nima pulingizdan yana skidka qilib tashlab beradi. Bularda hammasini kompaniya, demak, naloblar to'lab, hammasini bemalol nima deydi, qonuniy qilib ko'rsatib bergan. Kompaniyamizda asosan menga juda ham yoqqani Oriflame kompaniyasi O'zbekistonda 100% qonuniy ishlagani. Chunki men o'zim bankda nazorat apparatlarida ishlagan odamman. O'shaning uchun ham qonunlarni maqtanishamiz juda yaxshi bilaman, hisob-kitoblarni, qonunlarni, soliqlarni va mana shularni hammasini ko'rib chiqqanimda Oriflame kompaniyasi bugungi kunda O'zbekistonda har tomonlama O'zbekiston qonunlariga bo'ysunib ishlaydigan kompaniya hisoblanadi. Chunki tovarlarimiz rastamushka bo'lib kirib kelyapti. Skladga qo'yilganda har bitta klientlardan tushgan puldan, demak, soliqlar to'lanyapti. Har bitta tadbirkorlar nalog to'layapti. Qisqasi har tomonlama bizni marketing planimizga qonuniy marketing plan deb bemalol faxrlanib sizga ayta olaman. Endi keling, demak 20% skidkaga ega bo'ldik. Bu ham nima? O'sha insonlar uchun qo'shimcha daromad hisoblanadi. Undan tashqari esa bizda startli programmalarimiz bor. Buni ham yaxshi bilasizlar. Bu ham kompaniya bunga yaxshigina bizni novichoklarimizni, demak, poddержка qilish uchun yaxshigina vlajeniya qilgan. O'zini eng zo'r mahsulotlarini, eng xadavoy mahsulotlarini sovg'a qilib beradi. Masalan, qop ketgan, sirop o'tgan, unaqa mahsulotlar emas. Hammasi, demak, 4 ta qadamdan iborat bo'lsa, hammasi mana bilasizlar, eng yaxshi hamyonbob hamda juda ham talab kuchli bo'lgan, hamma yaxshi ko'radigan mahsulotlarni kompaniyamiz o'zining startup programmasiga qo'ygan. Endi keyin esa kompaniyamizda, demak, 3%dan to 22%gacha yana bu qonuniy daromadlar bor tovar oborotdan. Agarda masalan siz o'zingiz, deylik, masalan ikkitagina odam taklif qilsangiz, ular ikkitadan taklif qilganda, demak, 4 ta, 8 ta ko'payib ketishi mumkin, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam siz 5 ta odam taklif qilgan bo'lsangiz, 5, 25, yana 125, 625, demak 3125, 15625 va hokazo nima ko'payib ketaveradi. Bu, demak, sizni o'zing mana shu insonlarni, demak, bugungi kunda siz taklif qilsangiz, ya'ni Oriflame'da biz bugungi Oriflame biz sotuvchi emasmiz. Biz iste'molchimiz yoki siz biznes qilishingiz mumkin. Ya'ni masalan, shaxsan men o'zim biznes qilaman deb kelganman. O'zim ham iste'molchiman, ham biznes qilaman. Bu nima degani? O'zimga o'xshagan iste'molchilarni, demak, men taklif qilib va mana shularning tovar oborotidan siz 22% gacha qonuniy bonuslarni olasiz. Bu yaxshi-ku, to'g'rimi? Endi keling, bu bonuslardan tashqari bizda yana bir daromad turi bor. Bu bizlarda asosan, demak, yana qanaqa daromad turi? Bu bizda mukofot pullarimiz bor. Kompaniyamiz 10 milliondan 10 milliard so'mgacha mukofot pullari qo'ygan, zvaniyaga qarab. Bu juda ham insonlarga ham, masalan, olgan o'sha oylik daromadlaridan tashqari yana rag'batlantirish bu nima mukofotlar. Va siz bemalol o'sha direktor zvaniyasidan to brilliant prezidentgacha bo'lgan bizning omadli zinapoyonlarimiz bor. Mana shularni xohlaganingizcha siz o'zingiz erishishingiz mumkin. Va mana shu, demak, 10 million so'mdan 10 milliard so'mgacha bo'lgan premiyalarimizni marhamat bemalol olishingiz mumkin. Yana qanaqa daromad turlari bor? Undan tashqari kompaniyamizda chet el sayohatlari bor. Bu ham juda katta pul turadi. Demak, kompaniya o'zini liderlarini rag'batlantirish maqsadida mana shu, demak, chet el sayohatlari bir yilda 4 martagacha chet el sayohatlari bor, tekin mutlaqo. Bular hammasi yana zvaniyaga qarab. Demak, direktorlarimiz bir yilda bir marta, masalan, zolotoy direktorlarimiz bir yilda 2 marta, brilliant direktorlarimiz bir yilda 3 marta, isponitsiyali direktor va undan yuqorilar bir yilda 4 martagacha tekin sayohatlarga borish imkoniyatiga ega. Faqat bitta o'zi emas, ularga masalan bitta putyovka, ikkitalab putyovkalar yana nima qo'shib beriladi. Va yana bitta bizning eng yaxshi, demak, kompaniyamizni bu ham baribir kak nima taqdirlanishga kiradi. Kompaniyamiz o'zining ajoyib, juda ham chiroyli banketlarini uyushtiradi.
direktorlar banketi har yili bo'ladi. Bu yil xudo xolasa O'zbekistonda Ariflame kompaniyasining direktorlar banketi birinchi marta o'tkaziladi. Men juda ham xohlardim sizlarni mana shu direktorlar banketida cheklab ushlab sahnalarda turishlaringizni. Demak, mana ko'rib chiqdik, biz mana shunaqangi, demak, nima daromad turlari bor. Undan tashqari esa kompaniyamizda juda ham qimmatbaho sovg'alar ham bor. Bu ham bitta daromad turiga kiradi. Ya'ni to mashinalargacha juda ham chiroyli, ajoyib inomarka mashinalari ham qo'yilgan. Hamda kompaniya o'zini marketing planida aksiyalarga juda katta daromad nima desam ekan, ko'p mablag' ajratadi. Aksiyalari bor, sovg'alari bor. Masalan, bu qanaqa? Agar siz masalan o'zingiz tadbirkor bo'lsangiz va tadbirkor sifatida bitta magazin yoki do'kon ochsangizda, mana shu nima sizni tovaringizni, olib kelgan tovaringizni, ya'ni sizni biznesingizni rivojlantirish uchun kim faqat o'zingiz harakat qilasiz, to'g'rimi? Lekin qancha odamlarni jalb qilsangiz ham, ular sotib kelsa ham, siz ularga o'zingiz yoningizdan nimadir berishingizga to'g'ri keladi. Bu yerda esa siz faqatgina kompaniyamizga o'zingizga o'xshagan mijozlarni taklif qilganingiz hisobiga o'zini belgilangan miqdordagi o'sha ballarini yoki summalarini yig'igan, demak, mijozlarga kompaniya rag'batlantirish uchun qo'shimcha yana sovg'alar, aksiyalar ham berib turadi. Bu ham bitta nima insonlar uchun yana bitta qo'shimcha daromad. Endi qalay, sizlarga yoqyaptimi bu daromadlar? Aha. Keling endi biz daromad turlarini yana ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib pog'onalarimiz bor. Demak, biz boshidan agar aytadigan bo'lsak, birinchi bo'lib masalan har bitta kelgan inson kompaniyamizga, demak, 14 yoshdan boshlab hamkor bo'lishi mumkin. Metrika bilan ham yozilishi mumkin. 16 yoshga kirganda bularni biz, demak, nima o'zlarini registratsiya qilib qo'yamiz hamda keyin verifikatsiyadan o'tadi va keyin mijozlarni jalb qilish huquqiga ega bo'ladi. Endi biz asosan, demak, o'zimizni taklif qilgan mijozlarimizni bizda har bittasiga nima o'zini shaxsiy kabineti ochiladi va o'zini lichniy kabinetidan turib to'g'ridan to'g'ri, masalan, kompaniyamizni o'sha 5 ta davlatda zavodlari bo'lsa, bu zavodlar, demak, mana Shvetsiyada, Polshada yoki bo'lmasam Hindistonda, Xitoyda, Rossiyada o'zini shaxsiy zavodlari bor. Mana shu zavodlardan hozirgi kunda to'g'ridan to'g'ri Toshkentdagi skvartimizga rastamoshka bo'lib, demak, bizning mahsulotlarimiz kirib kelyapti va mana shu skvartga har bitta mijoz to'g'ridan to'g'ri ulangan. O'zi to'g'ridan to'g'ri mana shu, demak, internet magazinda mana shu skvartdan, demak, 10% skidkada olish imkoniyatiga ega. Yaxshi-yu bu, to'g'rimi? Hamda agarda siz xuddi shunaqangi, masalan, deylik, agar 100 ming so'mlik katalogda nimadir turgan bo'lsa katalogimizda, tekinga hamkor bo'lib, bular nima 90 ming so'mga olishi mumkin va uygacha dostavkalarimiz bor. Buni ham yaxshi bilasizlar. Endi keling, biz agarda bizada 100 ball qilishsa, 100 ball degani bu bizada o'rtacha, masalan, 550 ming bilan 650 ming so'm o'rtasidagi, demak, mahsulotlarni olgan mijozlarimiz hisoblanadi va mana shu 100 ball qilgan insonlar qanaqa daromad ko'radi. Bular asosan, demak, 100 ballidan o'zini, demak, katalog narxida 10% skidkaga ega bo'ladi. Bular где-то, masalan, deylik, 70 minglar atrofi, 70 ming so'mlar ekonom qiladi 10% skidkaga va kompaniya unga yana o'sha katalog narxidagi PC'dan 10%ini cashback qilib, ya'ni naloglarini to'lab, keyin 10%ini uning nima registratsiya nomeriga qo'yib qo'yadi. Bu ham где-то 70 ming so'mlar bo'lsa, demak, u keyin esa nima qiladi? Yana keyingi katalogda undan yana minus bo'lib ketaveradi. Demak, bu bizning oddiy mijozlarimiz yoki konsultantlarimiz ko'rayotgan daromad hisoblanadi. Endi keling, agarda 150 ball qilsa, yanada sal ko'proq mahsulotlarni o'ziga olgan, demak, mijozlarimiz esa bular asosan 3% ga chiqadi. 3% 150 balldan boshlanadi 3%imiz va ular bizning omadli zinapoyamizning birinchi pog'onasiga, demak, qadam tashlagan bo'ladi. 3% ga chiqqan, demak, bizning hamkorlarimiz qanaqa daromadga ega bo'ladi? Bular ham, demak, katalogdan 10%, demak, skidkaga ega bo'ladi. Hamda boya, demak, 100 ball qilganlarimiz ham birinchi agar martda novichok bo'lib, agar 100 ball qilgan bo'lsa, ular startli programmamizni ham oladi.
to'rtta startovi programmamiz bor. 150 ball qilgan odamlar esa bular ham avtomat ravishda startovi programmani olishadi. Demak, keshbekka 10% katalogdan demak minus qilib olishadi. Bu ham g'idda masalan o'rtacha keling 100 ming so'm atrofida bo'lsa, 100 ming so'm atrof arzoniga olgan bo'lsa, demak keyingi safar esa yana 100 ming so'm keshbekka qo'yiladi va keyingi katalogda mana shu 100 ming so'mlari nima minus bo'lib ketaveradi. Endi ikkinchi pog'onamiz bor. Bu 6%. 6%imizga chiqish uchun esa, demak 450 ball qilish kerak. 450 ball bu 6%ga chiqish hisoblanadi. 6%ga chiqish uchun siz masalan o'zingiz shaxsan 150 ball qilib, ikkita yana 150 ball qilgan, demak mijozni taklif qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa 3ta 100 balldan. Bu degani 450 balldan to 899 demak ballgacha bu 6% hisoblanadi. 900 ball bo'lganda esa uje bu 9% hisoblanadi. 900 balldan to 1799 ballgacha bu 9%. 1800 balldan demak 2999 ballgacha bu 12%. 3000 balldan 4999 ballgacha bu 15%. 5000 balldan to 7449 ballgacha, demak 499 ballgacha bu nima? Bizda 18% va 7500 ball, 7500 balldan boshlab bu demak bizda 22% bo'ladi va siz direktor unvoniga erishasiz. Birinchi bu starshi menejer hisoblanadi bizda. 8 ta katalog ishlagandan keyin esa mana shu 7500 ballda unda siz kompaniyaning haqiqiy direktori hisoblanasiz va sizga kompaniya tomonidan 10 million so'm mukofot beriladi. Bir martalik mukofotlar hisoblanadi bular hammasi. Endi direktorlarimiz masalan agarda marketing planimizda demak qanaqa pul chiqadi unda? Har bitta pog'onadan, masalan, keling, deylik, mana bu pog'ona 3% bo'lsa, bunisi demak 6 da turibdi. O'rtadagi farqini oladi. Demak, 3 minus 6. O'rtadagi farqi qancha? Demak, 3%. To'g'rimi? Demak, masalan, mana shuni olishimiz uchun 150 ball qildi, bizni tegimizda kimdir? 150 ballni ko'paytiramiz 5100 ga. 5100 bu OP hisoblanadi. Bu katalogda o'zgarishi mumkin. Keling, o'rtacha hozir 5100 deymiz. Demak, 5100 ga ko'paytiriladi va demak, o'rtadagi farq qancha edi? 3%. Demak, 3% ga ko'paytiriladi. Va buni ko'paytirsangiz, bu demak, o'rtadagi farq 23000 atrofida chiqadi. Endi keling, siz 6% ga chiqdingiz. Bu masalan, bu inson yoki 100 ball qildi. Demak, 100 ball qilgan inson bular 0%, siz esa 6 da turibsiz, to'g'rimi? Yoki siz 100 ball qilib, tagingizdan bitta odam 100 ball qilgan bo'lishi mumkin. Qisqasi, o'rtadagi farq. Bu insonni demak, aniqlaymiz nech protsentdaligini va siz nech protsentdasiz. Agar bular 3 bo'lib, siz demak 6 da bo'lsangiz, demak o'rtadagi farqi. Agar siz 6 bo'lib bu 100 ball qilgan bo'lsa, demak bu 0%, siz 6 dasiz. 6 minus 0 demak qancha? O'rtadagi demak 6% siz nima olishingiz mumkin. Agar siz 9% da bo'lsangiz, sizning tagingizda 6% bo'lsa, demak 9 minus 6 qancha? Demak 3%. Yoki siz 9% dasiz, tagingizda 100 ball qilgan odam bor. Demak 9 minus 0, demak o'sha 100 ball qilgandan siz 9% olishingiz mumkin. Ya'ni biz o'zingizga yozib qo'yishingiz mumkin. Ballni, ball ko'paytirilgan 5100 va bu o'zgaruvchan bo'ladi. 5000 masalan 200 ham bo'lishi mumkin, ko'payishi mumkin. Nima? 5100 ga demak ko'paytiramiz hamda uni protsentga ko'paytirsak, sizga qancha so'm pul chiqishi kelib chiqadi. Endi tasavvur qiling, siz agarda masalan deylik 12% dasiz, siz 12 dasiz, demak bu shaxsiy balingizni har doim masalan deylik
100 bal qil, 150 bal qildingiz, qarang, siz 3% ga chiqdingiz. Shaxsiy balni, demak, o'sha 150 ni ko'paytiramiz 5100 ga va uni ko'paytiramiz 3% ga. Demak, bu 23000 chiqdi. 150 bal qilgan odam 23000 so'm qo'shimcha pul chiqdi. Endi siz 6% tasiz, lekin yana 150 bal qilyapsiz. Endi 150 balni ko'paytiramiz yana 5100 ga, ko'paytiramiz 6% ga, uje pasti 45900 so'm chiqadi. Siz o'sha 100 balni qilyapsiz, lekin sizni pog'onangiz nima? Ko'tarilgan sari sizga siz olayotgan daromadingiz yana ko'tarilib boraveradi. Demek bir yerda kompaniyadan siz o'zingiz shaxsan olgan, demek shaxsiy balingizdan kelib chiqqan summani, shaxsiy baldan kelgan summani. Demek o'sha aha, va alaykum assalom. Demek shaxsiy balingizni, demek olgan summa, masalan deylik, siz 6% ga chiqdingiz, o'sha 6% dagi demek 5000 5100'e ko'paytirib 45900 va plus sizga cashback где-то bir 100000 so'm chiqsa, где-то 146000 so'm sizni, demak, keyingi katalogga zakazingizdan minus bo'ladi. Komandadan keladigan pulingiz esa bu sizni, demak, shotingizda yig'ilib turadi. Ya'ni biz boya yana tagimizda bitta 150 ball qilgan odam bor edi-yu, to'g'rimi? Undan ham sizga qancha chiqdi? 3% 23000 yoki bundan ham 23000 chiqdi. 46000 so'm. Demak, 46 mingsim sizde shotingizda yig'ilib turadi. 146000 desa, kompaniya sizga keyingi zakazingizda minus qilib beradi. Xuddi shunday bular komanda o'sgan sari, demak, pulimiz ko'payib ketaveradi. Masalan, sizga komandangizdan ertaga deylik 1 million, 1,5 million, 2 million, 3 million, 5 millionlab pul chiqishi mumkin. Shaxsiy balingizda esa sizga, demek shaxsiy qilgan balingiz bilan cashbackni kompaniya sizdan minus qilib beradi. Boyagi yig'ilgan pullarni esa siz, demak, o'zingiz yagona darchaga, hamma o'zini pasporti bo'yicha, propiska bo'yicha, demak, yagona darchaga boradi, davlat xizmatlari markaziga va u yerga borib siz reklama ishlab chiqish va joylashtirish bo'yicha tadbirkorlikka patent ochasiz. Hamda mana shu patentga asoslanib siz, demak, nalogdan mana registratsiyadan o'tdingiz va bankdan расчётный счёт ochasiz, hisob raqami o'zingizning pechatlaringiz bo'ladi va kompaniya bilan siz qonuniy shartnoma tuzasiz. Siz reklama ishlab chiqish va joylashtirish bo'yicha, demak, tadbirkorsiz. Kompaniya esa siz bilan shartnoma tuzatdi va sizga mana shu yig'ilgan pullaringizni hammasini nalog to'lasangizgina beradi. Demak, masalan, biz bugungi kunda men ham O'zbekistondagi reklama ishlab chiqish va joylashtirish bo'yicha tadbirkorlardan biriman. Kompaniya bilan shartnomalarim bor. Nalog to'layman har oyda va o'zimni olayotgan daromadimni, demak, qonuniy qilib olayapman. Agarda buni qachon ochish mumkin? Xohlasangiz, siz uje 15% ga chiqdingizmi, bemalol ochishingiz mumkin. 12% ga chiqqan insonlar ham ochishga haqqi bor, faqatgina siz, demak, olayotgan daromadingiz bilan nalog uncha to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham biz ko'p, demak, hamkorlarimizga 15% ga chiqqandan keyin o'zi nima o'sha, demak, yagona darchaga borib, bemalol o'sha o'zini, demak, nima patentlar ochib, demak, o'zini bankda shotlarni ochadi, kompaniya bilan shartnoma tuzadi. Bunaqa insonlar bizning komandamizda ko'p. Kompaniyadan mana o'zlarini oylik daromadlarini bankdan, demak, olishyapti. Va har 21 kunda siz, masalan, 1 millionmi, 2 millionmi, 5 millionmi qancha chiqqan bo'lsa, siz, demak, bankdan o'sha nalog to'laysiz hamda har 21 kunda daromadingizni bemalol nima olib turasiz. Endi agarda bugungi kunda, masalan, sizni katta daromadlar qiziqtirayotgan bo'lsa, buning uchun nima qilishimiz kerak? Asosan siz mana shu marketing planni yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Shaxsiy kabinetingizga kirsangiz, "Moy biznes" degan o'zingizning kabinetingizga kiring bugun va mana shu kabinet ichida "Moy biznes" degan qismi bor. Moy biznesni ichiga kirsangiz, polni kompaniyani o'sha joyda plan uspexalari bor, shartnomalari ham bor, juda ham ko'p, demak, nima ma'lumotlari bor. Mana shularni kirib o'qib tanishib olishlaringizni so'rardim. Chunki bu plan uspexamiz haqida juda ham ko'p gapirishimiz mumkin. Va siz, demak, strukturani qancha tuzsangiz, qanaqa tuzilishingizga ham bog'liq, sizni qancha daromad olishingiz.
Agar sizni birinchi liniyangizda qancha ko'p insonlar bo'lsa, demak, birinchi liniya sizda, demak, daromadingiz qancha, demak, chuqurlikda sizda odamlaringiz bo'lsa, bu demak sizni nima stabilnostingiz hisoblanadi. Ya'ni siz mustahkam nima mustahkam bitta nimani, demak, ustunni o'stirgan bo'lasiz. Shuning uchun ham bizaga ham birinchi liniyada shirina ham kerak bizaga, i glubina ham kerak bizaga. Bular hammasi eng kerakli, demak, bizada nima eng kerakli hisoblanadi. Shuning uchun ham biza, demak, marketing planda o'zimiz yaxshilab bilib olib, ключевой biznes partnyorlarimizga planlab berib va nima qilsa qancha pul chiqishini ko'rsatib bera olishimiz kerak. Kimlargadir faqatgina kichkina pullar kerak bo'lishi mumkin, a kimlargadir juda katta pullar kelishi mumkin. Va mana shu yerda sizga aytishim mumkinki, Oriflame sizga qancha xohlasangiz shuncha imkoniyatlar beradigan kompaniya. Bu faqatgina va yana faqatgina sizni o'zingizga bog'liq. Kompaniyamiz, bilasizlar, juda katta tovar oborot qiladi, 60 dan ortiq davlatda bor va biz mana shu kompaniyani, kuchli kompaniyani liderlari ekanligimizdan to'g'risi har doim faxrlanib yurishimiz kerak. Endi keling, agarda, demak, biz direktor bo'lishgacha hozir ko'rib chiqdik. Agarda sizni mana shu joyda pog'onada, agar bitta pog'onada bo'lib qolsa-chi, kimdir 6, uni tagida ham 6, 9 9, 15 15 bo'ldi, masalan, kimdir 18 ga chiqdi, tagida yana 18 chiqib qoldi. Agar shunaqa holatlar bo'lsa nima bo'ladi deb nima savol berishingiz mumkin. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, demak, bu nima bo'ladi? 0, to'g'rimi? Oriflame kompaniyasi ishlagan odam tishlaydi. Demak, 6 minus 6 teng 0, 9 minus 9 teng 0, 12 minus 12 teng 0, 15 minus 15 teng 0 va 18 minus 18 teng 0. Hammasi nima? 0 bo'lib qoladi. Shuning uchun ham siz o'zingiz taklif qilgan insonlardan bitta pog'ona harakat qiling. Hatto bir bitta pog'ona yuqorida yurishga iloji bo'lsa, ikkita pog'ona yuqorida yuring. Chunki o'rtadagi farqi sizni daromadingiz hisoblanadi. Tushunarli-a? Tushunyapsizlarmi o'zi meni? Kim tushunyapti? Plus qo'yib yuboringlar grup nimaga? Kommentariyga. Chunki bugun men do'stkasiz o'tyapman sizlarga. Yaxshi, xursandman. Bizning sponsorimiz Ulug'bek qo'shildilar, xursandman. Demak, hozir sizlar tushunyapsizlarmi? Agar bironta savollaring bo'lsa, bemalol yozaveringlar kommentariyga. Demak, marketing planimizda o'rtadagi farqini nima? Aha. Nima sal? Sal tushunyapsiz. Yaxshi, mayli. Demak, tushunarli. Rahmat, Ulug'bek. Dilrabo, yaxshi, tushunyapsiz. Demak, o'rtadagi farqini beradi. Endi keling, yana bizda eng zo'r ajoyib joyi bor. 22 ga chiqdi. Sizni tegingizdagi odam 22, siz ham 22 da bo'lasiz. Agarda mana shu joyda, agar mana shu joyda sizni mana shu sizni tagingizda 7,5 ming ball qilib chiqqan insondan tashqari agar 3 ming ball atrifingiz bo'lsa, o'zi 3 ming ball bu 15%, to'g'rimi? 3 ming ball atrifingiz bo'lsa ham siz nima kompaniyaning direktori hisoblanasiz. Va o'sha agar siz tegingizdagi odam 7,5 ming ball qilib 8 katalog ushladi, siz esa 3 ming ball qilib 8 katalog ushlasangiz ham siz kompaniyaning direktori hisoblanasiz va 10 million mukofot puli olasiz. Endi bu yerda harakat qilish kerak, albatta, ko'proq insonlarni o'stirishga, sizni, ya'ni bu tomonda shirinangiz ham ko'proq bo'lishiga, lekin endi shunaqa momentlarda ham nima kompaniya inobatga olgan. Bu bilan sizga rahmat, siz mana shunaqa insonni kompaniyaga siz orqali keldi deb bu kompaniya sizga nima shunaqa imkoniyat bergan. Chunki siz bitta liderni olib keldingiz. Mana shunga ish o'rgatdingiz va u inson Oriflame kompaniyasining direktori bo'ldi deb sizga 7,5 ming ballga plan qo'ymayapti-da, 3 ming ball qilsangiz ham siz nima direktor hisoblanasiz va 10 million so'm mukofot pulini olishingiz siz ham mumkin. Demak, hamma, demak, sizni statuslaringiz hammasi direktor zvaniyada ketadi. Shuning uchun ham biza ko'proq insonlarni, demak, taklif qilishimiz kerak. Ko'proq insonlarni taklif qilsak, siz bilmaysiz-u kim qanaqa ishlab ketishini.
Bizada mesela shunaqa bo'lishi mumkin, kimlardir meni qo'limdan kelmaydi dedi-yu, lekin uni juda ham zo'r, shustri tanishlari bo'lishi mumkin. O'shalarni taklif qilsa, shular o'zi ham nima, uni shundoq ko'tarishi mumkin. Shuning uchun ham bizga taklif va yana taklif qilishimiz kerak bo'ladi. Endi agarda siz bizada asosiy pullar direktorlarımız mesela eğer direktor bo'lsa, qarang 22% ga chiqdi direktor bo'ldi. Sizning fokusingizni hozir birinchi o'rinda direktor bo'lishga qaratishingizni xohlardim. Chunki direktor bo'lsangiz, sizda har 21 kunda kamida o'rtacha 5 million 6 million so'm qonuniy daromad olishingiz mumkin. Demak, biz bir yilda 17 marta olamiz. Oyliklarimizda 17 martani keling 5 milliondan olganda ham agar biz buni ko'paytirsak, 17 ni 5 ga ko'paytirsak, bu 85 million oylik degani. Undan tashqari esa siz nima qilasiz? Ya'ni 10 million so'm mukofot puli olasiz. 95 million pul topasiz bir yilda. Va kecha kompaniyamiz e'lon qilgan Tailand sayohatiga siz borishingiz mumkin mutlaqo tekinga 2021 yilda. Va shuning uchun ham biz hozir shunga harakat qilsak arziydimi? To'g'rimi? Qancha ko'p insonlarni taklif qilsak, demak, birinchi tanishlar ro'yxati bilan ishlab qancha ko'p insonlarni taklif qilsak, shuncha demak yaxshi. Endi biz direktor bo'lgungacha bo'lgan sizga hozir men pulni aytib berdim. Ariflame kompaniyasida eng katta pullar bilasmi qayerda? Direktorlar o'stirishda. Ya'ni siz qancha ko'p komandangizni direktor o'stirsangiz, shuncha katta yanada daromad olasiz. Kompaniyani mana shunaqangi marketing planimizda shunaqa rag'batlantirish tomoni shaxsan meni o'zimga juda ham yoqadi. Qo'limdan kelgancha shu insonlar tezroq direktor bo'lsin deyman. Ya'ni siz direktor bo'lishingizdan ko'ra ko'proq men xohlayman. Siz direktor bo'lib o'sha 5 millionlab oylik olishingizni, 10 million chek olishingizni, chet ellarga borishingizni xoh ishoning, ishonmang, sizdan ko'ra ko'proq men xohlayman. Chunki siz daromad olsangizgina men ham daromad olaman. Xuddi shunday siz ham o'zingiz taklif qilgan insonlarni mana shunaqa daromadlar olishiga, ya'ni direktor bo'lishiga yordam berishingiz kerak. Ularga to'g'ri yo'l ko'rsatishingiz kerak. Endi qarang, qanaqa pullar chiqadi. Agarda siz bittagina taklif qilgan insoningiz boyagi direktor bo'ldi, siz demak 3000 ball atrif qilib, siz ham direktor bo'ldingiz. Agarda sizni bu tomoningizda 3000 emas, agar 7500 ball bo'lib ketsa, ozgina o'zingiz ham boshqa tomonga harakat qilib, siz unda kompaniyaning starshi direktori hisoblanasiz. Va hamma zvaniyada bizda 8 ta katalog ishlashimiz kerak. Har qanday zvaniyani, demak sizga 15 million mukofot puli beradi. Sizni direktoringiz 10 million oladi, siz esa 15 million olasiz. Yaxshimi? Boya o'zi 10 million olgandingiz, o'zingiz direktor bo'lganingiz uchun. Lekin sizni o'sha bitta direktoringiz direktor bo'lgani uchun sizni atrifingiz yana 7500 ball bo'lsa, sizga 15 million mukofot puli beradi. Endi agarda siz bitta emas, ikkita insonni taklif qilib, ular ham direktor bo'lib ketsa-chi, ikkita insonni. Unda siz kompaniyaning zolotoy direktori hisoblanasiz. Zolotoy direktor bo'lsangiz, atrif ball bizada o'zi shaxsan lichni 200 ball qiladi. Uje sizni tagingizdan direktor chiqdimi? Siz uje сразу 200 ball qilishga o'tishingiz kerak. Kompaniyamizda oylik chiqib turish uchun 150 ball qilinadi. Sizni tagingizdan direktor chiqsa, siz 200 ball qilishingiz kerak. Direktorskiy bonus beriladi va bu degani o'sha sizni tagingizdagi direktorda tovar oborotidan uje 5% beriladi sizga. Endi bu degani ikkita odam sizni taklif qilgan ikkita insoningiz direktor bo'lsa, demak siz 200 ball urib qo'ysangiz ham, mabodo bu yog'ingizda atrif ball 2000 3000 bo'lmasa ham, siz zolotoy direktor hisoblanasiz. Lekin bizada atrif bo'lgani baribir yaxshi, chunki sizni yanada ko'proq daromadingiz chiqadi. Chunki biz hammamiz bu kompaniyaga pul uchun kelganmiz, to'g'rimi? Shuning uchun ham qayerda nima qilsak ko'proq pul chiqishini yaxshilab bilib olishimiz kerak. Endi ikkinchi inson direktor bo'ldi. Agarda sizda mana shu yerda zolotoy direktor bo'lsangiz, sizga uje 20 million so'm mukofot puli beriladi. Agar mabodo sizda ikkita insonni direktor qilsangiz, 7500 ball atrifingiz bo'lmasa ham, prosta siz ikkita odamni taklif qildingiz, ikkalasi direktor bo'lib ketdi. Unda siz baribir zolotoy direktor bo'lasiz va sizga kompaniya tomonidan direktor bo'lganingiz uchun 10 million, starshi direktor bo'lganingiz uchun 15 million va zolotoy direktor bo'lganingiz uchun 20 million, jami 45 million
mukofot puli beriladi. Bu mukofot pullari hammasi demak bankdagi sizni o'sha ko'rsatgan расчетный счетingizga o'tkazib beriladi. Uchta odam sizda direktor bo'lsa, demak siz starshiy, zolotoy direktor bo'lasiz, unda 30 million mukofot olasiz. To'rtta odam direktor bo'lib ketsa, sapfir direktor bo'lasiz, unda siz 40 million mukofot puli olasiz. 5ta odam va 6ta odam bo'lganda uje kompaniya tad uje siz tajribali bo'ldingiz deydi. Uje har 2taga uje mukofot puli berishni boshlaydi va ko'proq beradi. Demak, siz 5-chi va 6-chi insonlarni direktor bo'lishiga yordam bersangiz, siz kompaniyaning brilliant direktori bo'lasiz va kompaniyadan 60 million mukofot puli olasiz. Mana shu brilliant direktori bugungacha bo'lgan agarda pog'onalarni men sizga agarda hisoblab ko'rsatib bersam, bu demak, jami 175 million mukofot pulini o'zi chiqadi. Oylikdan tashqari. Daromadingiz esa har bir